Assalomu alaykum, obunachimiz. Mana hozir Hasanboy dori olgani ko'rib, dafli gullarimizdagi boshqa zararlarga ham hozir Hasanboydan kiraverishimiz, alintirish ko'rgan, kiraverishimiz, postdan o'tgandan keyin bitta zavorot keladi. Bitta 300-400 metr atrofida. Hop, bu yoq tarafimizda bo'lsa, Kensoydan kiraverish bo'ladi. Kensoyda o'sha yangi qurilgan novastorengi domlarimiz turibdi. Domlardan o'tgandan keyin 200 metrdan keyin chaqqonli bo'ladi. Mana bu yoqda o'tamiz, mana. Plakatni ko'rsa, hamma dori turadi oldida, hamma. Bornashi qanchalik bo'ladi? 4 litr просто 330 litr deydi. 200 litrga 600 gram qo'shiladi. Ham bir pasni shu olib bergan. Ana bu shoxlar bitmaydi. O'sha yetganingizda yetib beradiganmi? Optim joy. Joy etilamiz. Yo'llarni bo'lib ketgan. Hozir mana misol uchun borlardan ishlamadimi sotamiz xabarni. O'shan sotganimizdagi qarang, uni ichiga qancha narsa bo'ladi Endi ko'pchilik qarab 200 gram, 300 gramgacha beradi. Endi boqib shoxlab ketgan yarim kilo so'zini zarari yo'q bunda. Hozir boshiga bir 50 gramdan 100 gram bersa bo'ladi. Birinchisiga, chunki bir yashalik bo'shatib, katta ko'chat berib, agar cheriyda bo'lsa, kamroq. kamroq tushuntiradi, chiqadi. Tekinni rivojlantiradi, o'stiradi, shoxlatadi, yaxshi ochib kiradi, ko'suri bor. Kaminaligi nima bor? Kaminaligi fosfor ko'plab bor. 10 yillik o'yi bor. Limon ekstrakti qo'shib olish kerak. O'zi yezur kaminaligi 10 yillik o'yi. Temir limon ekstraktidan bersak xizmat qiladi. Magnoliyaga Instagram'da qo'yamiz. O'tga qaror berasan menga. O'tga muammo bo'lgan, tezlikda olib berasan. Ikkita 50 ga tayyorlayman. Yeni fasad deydi buni. 75-7% deydi. Bu uragan portaydigan kuchli deydi. Tekin drelni teshtirib, shprisni berasiz, tegidan ham kerak. Sizga kerak emas. Bu tegi sepsiz zarari yo'q, deydi. Bu sepsiz zarari yo'q. Faqat daraxtlarga 1 metr etgan sep ketadi. Yosh daraxt. Ha, yosh daraxtlar. Katta daraxtlar nomiga o'tib ketsa, ishlaydi. Agar jay bokstirib olsa, kuydirib qo'yadi katta daraxt. Nomiga, yoqib o'tib ketish. Bizlar asli cheriylar shu yerni sepib olsa bo'lar ekanda. Cheriyga ketmasdan turib, tegi o'tib olsa zarari yo'q. Buni sepgan joy hech kimda eki bo'lmaydi, o'shani ham anaqasi bor. Qancha paytda sepib oladi? Choy to'rov ishlamay eki bo'lmaydi. Yer chunki yerda muk chiqib ketadi. Nasib bo'lsa, indizgusi qurib qoladi. asosiga shu cheriyda tekshiruv yerga o'tib ketib qoladi. Ha, yo'q, unda bo'lmaydi. 1 metr radiusda eksiz bo'ladi. 1 metr. Nega sepish kerak boshqa doriga? Zilli sepsiz bo'ladi sizlarni hisobingiz. Zilli sepsiz bo'ladi. Tezlik beradigan doridan boshqa shaytanlarda Bitta mana shundan qo'shib berganman kechagi doriga. u qo'lda qo'llashi bor. Qopqoq qo'shib hozir uni olib beramiz bo'lmasa, tegi san olamiz. Kechi sepib qoqadi. Nurdan oldida qaqshada degan. İşte 50 gitayla ver, ilacı mesela.
Bularni nimaga sotiladi? Buni anaqaga. Pomidorga. Anaqa oziqa. Uruq keladi-yu yo'lda. Emlaveradi. O'tda misol uchun 30 kilo kubga. O'tda 10 kilo bo'ladi. Zo'r bo'lgan. Zo'r bo'ldi. Buni sepsiz, enidan chiqarib oladi. Ya'ni 30 kiloga chiqaradi. O'tda shunaqa bo'lsa bo'lsa. O'shanga. Oldin bermasdik. 18talik gaz o'rganish bormi? O'zim sepaman, quruq qolsa aytaman nima bo'lgan. Effektini hammasini. Sizlar kursinglar bo'ldi. Instagramga qo'yamiz, aslida Instagram qo'yamiz. Nima dori olamiz? Sizlarga bo'tdi. Zapasda anaqasi bormi? Zapanasi. Odam ko'pligidan bir sel ham bo'ladi, odam seroq. Juda kompleks yashaydi. Oziqalar bo'ladi, bir xillarni bo'lmay qoladi. Bir xil kilo oladi, baribir oziqalar hammasi keladi. Zapanasini kuchaytirib beradi doridan. Aralash borgan sandon. Effektini aytib, aytamiz, aloqa ish ko'rasiz va ma'lumotlarni chiroyli dastak qilib berishadi shahar bo'ylab. Respublika o'zidan bor, lekin BTSdan chiqarasizmi? Yaqin joyda bormi BTS to'xtamasdan? Yunusobodda borda. Ko'proq bo'lsa chiqariladi. 50 gram 100 gramga mistoy. Kattaroq parcha chiqsa olishadi baribir. Shahar bo'ylab Yandexdan chiqarib berishadi 50 gram dorini. Lekin respublika bo'yicha farqi yo'q. Bunun içinde hiç oziqalar bormi? 17 xil oziqalar bor. 18 bor, asos bor, fosfor bor buning ichida. Qora amafosmi? Qora amafos. Nitrofos deyishadi. İçili doğru bu Fritski. $50 kilo oldingmi? Narxlari zo'r, o'tda narxi ko'proq bo'lsa arzonroq, kamroq bo'lsa o'sha narxda bo'ladi. O'tga arzonroq oldik. Keyin anaqaga stressga ham bordi. 50 litr edi. 10 litr edi. Bitta qo'ysam 10 litrga yetadi. Bo'sh idishga shundan bitta bergan, idish bo'lsa mana Instagramga ishlayman. Ha? Katta. Ko'chirdim to'yda. 80 litrli to'yda. Mega full bo'ladi bu. Stressli yemayman. Italyan. Mayin to'pi bor. Shu to'rda mayin to'pi bor. Dona ham bor, to'kib ketmasin nomanda. Biz tutgan o'zi hozir. Hozir nazar beramiz. Mas'ulga qo'yildi. Ama yashil nimaga u? Yaxshi 3 ton topdi, mana shu o'stiradi ko'plab. Hali alohida so'rab o'tishini aralash ketmas. Hozir aralash ketadi hozir. Hozir bu har bir 50 litrdan bo'ldi. Qozonlik ham bor, 200 ming sotishyapti. Qozonlik. Sal oblimi? Yo'q, qozon. Qozon emas.
Bak kiloni bilan aytaverasan. 94lik 523 0014 Islom Hojiyev Ha. aloqaga chiqishdi. Ha. nomingizdan. Chiroyli qilasan. Ha, bu chiroyli qilasan, bu xudo xolasa. Buni adashtirib olish kerak. Bu seni istiribdi. Ularga Ingliz chirishga. hozir qurayotgan. Ham ko'p ingliz chirib ketadi, mana shuni qilishi yengil choptirib Bu hozir kecha bu yerda so'rayaptilar, bunga kecha ish qilib ekan, buni so'rashuvdi. Dilosini qurib qo'yapti, yarim tarafini qurib, yarim ana qilib qoldi. Shu ingliz chiryapti, mana shuni Ashna, qilish kerak. men rejamga bo'lib bergan bo'laman. Yo'q, u ingliz chirishdan mana gilos deydi, buzovosh bo'ladi. Ikkala Buzovosh deb so'rtib qo'yadi. O'zidan shoxini Ha. so'raydi. Ikkita variant bor. Va shu so'rayapti, o'shani so'rayapti dorni. Bu qanchaga qancha beriladi? 10 litrga daraxtlarga 10 gram, 15 gram beriladi. Beriladi. Sirasi topdi. Endi hozir dinlayga dorilar o'zgarib ketyapti. Biz Shunaqa. 2 yil oldin ishlagan dorilar ishlamay qoldi, hozir. Biz o'zi o'rgimchi kanalga boshida berganimizda Vertex beradi. Ha. Hozir Vertex ishlamayapti, tashdi. Shunaqa. Vertimix ishlamayapti. Hozir boshqa hidrogon dorilar chiqib ketdi. Hisob bilan dorini olaylik.